Angliya parlamentining avam palata a'zolari 22 aprel bilet tashlab birdek ovoz bilan Xitoy hukumatining Sharqi Turkistonda ilib berayotgan bostirish harakatlarini irqiy qirg'inchilik deb e'lon qilgan. Qaror loyihasi 22 aprel Angliya avam palatasida munozara qilingandan keyin palata a'zolarining hammasining birdek qo'llashi bilan ma'qullangan bo'lib, qaror loyihasida Sharqi Turkiston rayonidagi keng ko'lamli kishilik huquq tafsandichiligi va insoniyatga qarshi jinoyat ayblangan. Qarar layihasi munozaraga qo'yilganda konservativ avam palata a'zosi Nusrat G'ani so'z qilib, Uyg'ur elida irqiy qirg'inchilikning barliq ifodalarining yuz berganligi, buni irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilish kerakligini ta'kidlagan. Parlament a'zosi Yasin Qurayshi mundaq dedi. Bugungi bilet tashlash chuqur burilish nuqtasi bo'lishi kerak. Hech kim Sharqi Turkiston rayonidagi dabsanichilik qilmishlarni inkor qilolmaydi. Buning bilan Angliya, Amerika, Kanada, Gollandiyalardan keyin Xitoyning Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga qaratgan qilmishini irqiy qirg'inchilik deb tonigan 4-chi davlat bo'lib qoldi. Amerika hukumatı Beijingda o'tkazilmoqchi bo'lgan 2022-yillik qishliq olimpik tanarkat musobaqasiga amaldorlarni avatmaslikka chaqirilgan. Amerika xalqaro diniy erkinlik komiteti bu vaqtdagi chaqiriqda Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini tilga olib, Beijingga diplomatik visimni davomlashtirishni va olimpik tanarkat musobaqasiga rasmiy amaldor avatmaslikni tavsiya qilgan. Amerika prezidenti Joe Biden hukumatı bu yılning 5-ida amerikalik tanharakatchilarning Beijing Olimpik musobaqasiga qatnashishni to'sish planı yo'qligi haqida signal bergan. Oqsaroy bayonotchisi mushu oyning 5-ida o'zlarining Beijing qishloq olimpikini boyqut qilishni o'ylashmaganligini bildirgan. Halbuki bir qism parlament a'zolari va faoliyatchilarning tanharakatchilar musobaqaga qatnashish, ammo hukumat vakillari yiroq turish to'g'risidagi chaqiriqni kun sayin kuchaygan. Amerika xalqaro diniy erkinlik komiteti yillik dokladida yana Washingtonni Xitoyning ba'zi organlari va amaldorlarga qaratilgan jazolarini davomlashtirishni tavsiya qilgan. Xitoy Avstraliyaning bir belvoq bir yo'l tashabbusi ostida Victoria shtat hukumatı bilan Xitoy o'tirsida imzolangan ikki hamkorlik kelishimini bekor qilganligiga inkas qaytirdi. Agar bu qaror qaytarilmasa, buningga qattiq javob qaytarilganligi ta'kidlandi. Xitoy matbuotlaridagi xabarlarga qaraganda, tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Wang Yinbin Victoria bilan Xitoy o'tirsizki ichki hamkorlik kelishimi bekor qilinganidan keyin Avstraliyaga qattiq norozilik bildirgan. Wang Avstraliyaning qarorini allaburun jiddiylashgan ichki davlat munosabatini tekhimon nacharlashtirgan chekinish deb tasvirlagan. Xitoyning texami ko'p javob qaytarish huquqini saqlab qolganligini ifodalagan Wang Yibin Avstraliyaning bu qaroridan voz kechishiga chaqirgan. Avstraliyada federativ hukumat oldingi kuni Victoria shtatining Xitoy, Iran va Suriya bilan bo'lgan 4 kelishimni bekor qilganligini e'lon qilgan edi. Amerika tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Ned Price kundalik axborot e'lon qilish yig'inida Rossiya bilan Ukraina o'tirsidagi jiddiy vaziyat va navbatdagi vaziyatni baholadi. U Amerikaning Rossiya tarafining chegaradagi askarlarini chekindirganligi va bu sohadagi o'zgarishlar to'g'risidagi xabarlarga yaqindan diqqat qiladiganligini va ularning Ukraina doiralari bilan izchil aloqada ekanligini bayon qildi. Bayonotchi biz Rossiya amaldorlari bilan bo'lgan barliq aloqamizda ularning rayondagi jiddiy vaziyatning kuchayishidan saqlanishqa va ishg'ol qilib olgan Qrim va Ukrainaning sharqidagi harbiy qurilmalarni o'z ichiga olgan Ukraina atrofidagi tajovuzchilik harakatlarini darhol to'xtatishga chaqirdik. Biz bu jarayonni yaqindan kuzatyapmiz dedi. Rossiya davlat mudofaa ministri Sergey Shoygu Rossiyaning janubiy va g'arbiy harbiy rayonlaridagi askarlarning manevrining oxirlashganligini va askarlarning chekinganligini e'lon qilgan edi. Xitoy virusi yuqumi tez tarqalgan Hindistonda yaqinqi 24 soat ichida 314835 yuqumlanuvchi bayqaldi. Shuning bilan birga virusning Hindiston variantining texnomi tez tarqalganligi mo'ljallandi. Hindistonda yaqinqi 24 soat ichida xotirlangan yangi Wuhan virusi bilan yuqumlanish soni rekord yaratdi. Sayyoh ministrligi payshanba kuni e'lon qilgan sonliq ma'lumotga qaraganda, yaqinqi 24 soat ichida 314835 yangi Xitoy virusi bilan yuqumlanganlar xotirlangan. 2100 dan ortiq odam qazo qilgan.
ئامېرىكا جون خوپكىنس ئۇنىۋېرسىتېتىنىڭ سانلىق مەلۇماتلىرى قارىغاندا، يۇقۇم باشلانغاندىن بۇيان ھېچبىر دۆلەتتە كۈنلۈك يۇقۇملانغۇچى سانى بۇنداق كۆپ بولمىغان.